beshta do'stimga qo'shilib man o'zimni ishimdan uydagi ishonchimdan chiqib ketgandiman. Qozonga yaqin yursang qorasi yoqadi deyishadi. 19 yoshli ushbu yigit 4 muchasi sog' bo'lishiga qaramay do'stlariga ergashib o'zgalar moliga ko'z tika boshladi. Surxondaryoga dam olishga ketgan edim 3-4 jaram bilan. Kelgunimcha o'zi yana 3-4 jaram nima qilib qo'ygan, planlashtirib qo'ygan. Kelganimizda shu o'g'illikda moliya o'g'illik ekan. Men ichgan bo'lganman, ichgan ustiga borib shu yo'lga kirganda. Otasiz o'sgan ushbu yigit o'g'irlikni balki majburlikdan qilgandir deb o'ylashingiz mumkin. Ammo uning qilgan amallari to'qlikka sho'xlik maqoliga yaqqol misol bo'la oladi. Molni sotganimizdan keyin pul 1.5 million bo'ldi. Stilovaga bordik. 6 kishi edikmi? 6 kishi bo'lib tanladi shunda. Odam bosh tushdi. Shu o'sha kuni o'ziga pul qolmadi. Yebishdanmi o'zinikini? Hali sud unga yengillik berganiga ko'p o'tmasdan ushbu shavvoz yana mol o'g'irladi. O'smir yigitga jinoyatidan pushaymonligi hamda yoshi inobatga olinib sud tomonidan yengil jazo tayinlangan edi. Afsuski berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalana olmagan qahramonimiz yana bir bor jinoyat yo'liga qadam tashladi. O'ziga berilgan imkoniyatlardan foydalanmasdan, unga tayinlangan ahvolsizlar jazosini o'tamasdan kelganligi sababli uni yashash uyiga profilaktik inspektorlar hamda probatsiya bo'linmasi inspektorlari tomonidan bir necha bor borib yashash uyiga borib tushuntirilganiga qaramasdan yana shu oldingi qilgan jinoyatini yana takroran sodir qilib shu jinoyatlardan o'ziga pushaymon bo'lmasdan kelganligi sababli jazodan bo'yin tovlatib kelganligi sababli uni jazosini alhofizlar jazosini jinoyat ishlari bo'yicha Urgut tuman sudiga jazosini og'irlashtirish bo'yicha ta'minnoma kiritilgan. Bir marta adashibdi, bir imkon berib ko'raylik degan xulosaga kelib, sizga yengilroq jazo, ya'ni qamoq bilan bog'liq bo'lgan jazoni berdi. Jinoyat jazosiz qolmaydi. Urgut tumanida bo'lib o'tgan sayyor sudda mol o'g'risiga chora ko'rildi. Sud hukmi bilan tayinlanib, hozirgi kunga qadar o'talmay qolgan 3 yil axloq tuzatishlari jazosi shu muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirilsin. Jazoni umumiy tartib qonunlarida o'tash belgilansin, jazoni o'tash muddati 3 kundan boshlab hisoblansin. Shu bilan birga sayyor sud davomida jinoyat yo'liga kirgan fuqarolarga huquqiy tushuntirish ishlari olib borildi.